شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Qarindoshlar, biz bugun Sura Baqaraning 194-oyatida Alloh subhanahu va taoloning "Ash-shahrul harom val hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum wattaqulloha wa'lamu annalloha ma'al muttaqin" degan so'zi haqida to'xtalamiz. Ilgirki oyatda Alloh subhanahu va taolo düşmanning musulmonlarga qiladigan tajovuzchiligiga qarata raddiya berish haqida. Agar dushman urush harom qilingan muqaddas aylarning haq hurmatiga rioya qilmasa, muqaddas joylarning haq hurmatiga rioya qilmasa, ularga o'zining qilmishini qaytarib beradi. Ya'ni ularning musulmonlarning ojizligi deb qarab urush harom qilingan ay yoki joylarda musulmonlarga hujum qilishiga yo'l qo'yishga bo'lmaydi degan asosda biz so'zlab o'tgan to'q ilgirki oyatlarning mazmunlarini. Bugungi oyatimizda shu haqda to'xtalamiz. Ya'ni oyatning qisqacha ma'nosini tarjima qilsam, urush harom qilingan aylar, ya'ni ay urush harom qilingan oyga teng. Ya'ni demakchi o'g'ini, bu ayning haq hurmati saqlanadi. Ammo boshqalar bu ayning haq hurmatidan foydalanib musulmonlarning nazaridagi musulmonlarga tajovuz qilsa, ularga misli bilan raddiya qaytariladi. Val hurumatu qisas. Har qanday Alloh harom qilingan bir doiraga ular tajovuz qilib kirsa, ularga o'z loyiqatida, o'z ravishida raddiya qaytariladi. Kim sizlarga tajovuz qilsa, ularga xuddi sizlarga tajovuz qilgandek tajovuz qilinglar. Allohdan qo'rqinglar, Alloh muttaqilar bilan billah deb oxirlashtirdi Alloh subhanahu va taolo bu oyatni. Ya'ni bu oyatdagi maqsad, agar ular sizlar bilan urush harom qilingan oylarda urushsa, sizlar ham urushaveringlar. Urush harom qilingan bir vaqtda sizlarga tajovuz qilsa, shu vaqtning o'zida o'xshash sizlar mislidan qaytarsanglar bo'ladi. Urush harom qilingan joyda sizlarga tajovuz qilsa, o'xshashlar sizlar qisosiy shaklda, ya'ni mislini qaytarsanglar bo'ladi. Ya'ni har qanday bir haromga tajovuz qilganning jazosi aynı shaklda bo'ladi. Chunki qisas oyatda val hurmatu qisas degandagi qisas iborasi mazlumning zolim tarafidan ushirgan haqqining aynı shaklda qana qilinishi, elinishi zolimdan. Zolim qana shaklda tajovuz qilsa, mazlumning haqqi aynı shaklda elinadi. Endi Alloh subhanahu va taolo bu yerda mu'minlarningki ko'ngil azobini bir qadar pasiltyapti. Mu'minlar Hijriyaning 6-yili Zulqa'dada Hudaybiyada mushriklar tarafidan tusuvalanib qaytarildi. Bular o'zining vatanlarini saqlangan, yurtlarini saqlangan, umriga ishtiyoq bilan kelgan tavob qilamiz deb. Bular cheklandi. Alloh subhanahu va taolo bularga ayni shaklda qisas elib, ya'ni qisas deganimiz bularning ma oyda kirammidiq yo degan bir ko'ngil azobini yengilatish uchun kelar yilisi mushu oyda, ya'ni urush harom qilingan oyda bu yil cheklangan vaqtda bular qaytadan Baytullohni ziyorat qilib keldi. Bu yerdagi val hurmatu qisas degan oyatga kelsak, haromda hurmat, izzat degan ma'noda, ya'ni Alloh cheklagan bir doira bor insonningki, shu doiraga qilingan tajovuzchilik qisas aynı shaklda boshqalardan elinadi degan tarjimani qildik. Buningdan ba'zi qarindoshlarimizning kallasiga gap qilishi mumkin. Birov mening haqqimda izzatimga chiqilsa,
men aynı şekilde onun izdiga çaqilmam. Mesela bir adam birisi bilan yomon ishni birini qildi, bir ayol kishi bilan, endi u odamning ayoli bilan boshqa yomon ishni qilamdi. Yoki birisining mol-mulkini o'g'irladi, u odamning qarshi tarafning mol-mulkini o'g'irlamdi, yo'q. Bu yerdagi qisos deganimiz Alloh yo'l qo'ygan doirada, ruxsat qilingan doirada uning qilgan tajovuzligi rad qilinadi, qaytariladi. Bu hukm, bu oyatdagi hukm shu. Qanaqdir ular nima ish qilsa, shu shaklda qisos olamiz, unda shakl emas. Mu'minlarning ayrim bir alohidligi va islomning ayrim bir had-hududi va qimmat qarashi va islomning had-hudud qimmat qarashidan chiqib ketmagan asosda ularning tajovuzligi rad qilinadi. Masalan, deyli, kishining qo'l ostidagi mas'uliyat doirasidagi birasini mas'uliyatsizlarcha tashlab qo'yishi, masalan mening bir balam bor yoki ayolim degandek, shularni tashlab qo'yib, ularning ahvoli bilan ko'ngil bo'lmasam, ahvoliga ko'ngil bo'lmasam, ularning haj-xarajatini bermasam, ular yo'lliq shaklda o'zining haj-xarajatini qamdis bo'ldi. Ya'ni mening mol-mulkimdan, mendan so'masdan ortiq emas, unda hajdan ziyoda emas. Ma'ruf bilan deganimiz normal o'zining ehtiyojini so'may ab qamdisa tamamen bo'ladi. Masalan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamga Abu Sufyonninki ayoli Hind shikoyat qilib, qattiq bexil masalan. Degan vaqt Rasululloh nim dedi, uning malidan normal elib, sana yetkudek bolalarga xarjlasang bo'ladi dedi. Sarf qilsang bo'ladi, o'zingning chiqimiga dedi masalan. Yana bir misol olsak, uyga bir mehmon keldi, imkoniyatim bor turib mehmonni kutmadim, ya'ni qasdan kutmadim-da, yoki oldiga bir narsa akab qo'yib, ya uni taklif qilmadim deyli. Masalan, men sirtga chiqib ketgan vaqtida mehmon shu imkoniyati bor yemeklikdan bir mehmon yegudek shaklda, tajovuz qilmagan shaklda, harom o'chib qolmagan shaklda o'zining haqqini olsa bo'ladi. Ularning hammasi val hurumatu qisas. Boshqalar sana haqqingga tajovuz qilsa, mayli moddiy, ma'naviy haqqingga tajovuz qilsa, shariat belgilagan doirada u haqlar qana qilinadi, qaytariladi o'z sohibiga. An oyatning oxiridagi "Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum" degani bu yerda bir eskartma bu amaliyotda. Hamda amaylan bilamiz, fursatni tutib suiiste'mol qiladigan insonlar bor. Masalan, mushta bir holatlarda, urush holatlarida boshqalar bizga tajovuz qildi musulmonlarga. Tajovuz qildi degan diagnoz ularga qo'yilib bo'lgandan, baho berilib bo'lgandan keyin bu fursatdan foydalanib o'zining shaxsiy intiqomini oladiganlar bo'lmaydi degan olmaydi. Alloh subhanahu va taolo dal bu oyatda shunga nisbatan chaqqiyotdiki, "Famani'atada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma'tada alaykum." Iymon da'vosi bilan, islom da'vosi bilan, voy bu bizga tajovuz qildi degan da'volar bilan o'zining shaxsiy intiqomini olish qolmaydi. Ya'ni tajovuzning, ular tajovuz qildimi? Buni o'birilgan javobning doirasi shu doirada bo'ladi. Tajovuzchilik doirasida bo'ladi. Eşrib etishga bo'lmaydi, intiqomni, shaxsiy intiqomni olish qolmaydi deb bo'lib, oxirisida shu xil ahvollarni eskartib, "Vattaqulloha innalloha ma'al muttaqin." Allohdan qo'rqinglar deb aytadi bu yerda. Chunki sen bir jihad qildim yoki men degan mujohid yoki men degan askar oldimdagi dushmanga, kofirga deb hadidin eş qolmaydi. Bu bir doira va buni ham Allohdan qo'rqish kerak. Bular bizni yurtimizdan chiqargan yoki bular bizga tajovuz qilgan deb Alloh belgilagan doiradan esh qolmaydi. Hamma narsaning bir o'lchami va had hududi va bu had hududni to'xtash kerak. Alloh mushtaqillarni yaxshi ko'radi. Endi keyingi oyatda va anfiqu fi sabilillahi va la tulqu bi aydikum ila at-tahluka va ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin. Oldingi oyatlar urush haqida kelgan oyatlar. Bundan keyin bu oyat keldi. Ma'nosi, sizlar Alloh yo'lida chiqim qilinglar, o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan bo'ladi. Endi shuni biroz o'ylanishga tegishli oyat. Urush haqida ta'limotlar berilib bo'lgandan keyin pul xarjlash, chiqim qilish, pul sarf qilish masalasi kelyapti. Undan keyin o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan hukm bilan ifodalanyapti. Bu nima degan gap unda bo'lsa, bizga mushahada nayt bir xil
güzel bir hukm chiqdi bu oyatdan. Ya'ni urushning ma'lum tayyorligi bo'ladi. Mayli buni davlat tarafidan qilinsin yoki umumiy safarbarlik bo'lib qolgan ahvol ostida har bir puhra ibbasun bir tayyorlik bo'ladi. Bu tayyorlikqa pul yoki uning sarf qiladigan xarajat chiqimga qisib tayyorlikni yaxshi qilmaydigan ahvollar bo'ladi. O'tib ketib qola, bo'lib qola degandek. Buni bilan musulmonlarningki dushmanlarga qiladigan tayyorligi ham bo'lib qoladi. Kam bo'lib qoladi. Bir nuqtaga diqqat qilinglar. Va la tulqu bi aydikum ila tahluka. O'zinglarni halokatga tashlamanglar degani, dushman bilan urushgan vaqtida istaydiganimiz shahodat, ammo ko'zlaganimiz g'alaba. Bizning iroda qildiganimiz, orzu qildiganimiz shahodat, lekin ko'zlagan nishon g'alaba. Musulmonlar jangga kirgan vaqtida cho'qqum jangdan g'olib, muzaffar shaklda chiqishiga ko'z yetganda kirish kerak. Buning uchun oldin a'lo tayyorlik qilish kerak. Butun bor imkoniyatlarning hammani sarf qilish kerak. Va anfiqu fi sabilillah degani butun imkoniyatning hammani sarf qilish. Mayli taktiki jihatdan olsun, plan jihatdan olsun, yoki askariy moddiy tayyorlik nuqtasidan olsun, bunga alohida ahamiyat berish, bunga ahamiyat bermay, sal qarab, dushmanning oldiga tayyorliksiz yoki kam tayyorlik bilan berib qilib, dushmandan yengilib, musulmonlarningki mag'lubiyatini olib kelgan ishlarni qilmanglar deyotdi. Chunki bilyapmiz, bugungi kunimizda urushqa, jangga tarixda ko'rilmagan darajada bir iqtisod ketadi. Tarixda ko'rilmagan darajada zihniyat ketadi. Puldan boshqa, iqtisoddan boshqa nurg'un texnika va boshqa taraflarda zihniyat ketadi. Bularning hammani musulmonlar hozirlash kerak. Va chiqim qilinglar degan buyruqning oldida sizda shunday ahvol bo'lsin, imkoniyat bo'lsin degan gap hozirlash kerak. Dushman bilan teng holatga o'tish kerak. Aqallisi dushmandan yengilmaydigan bir holat turib, ondan keyin jangga kirish kerak. Va bu jangdan muzaffar chiqish kerakki, va la tulqu bi aydikum ila tahluka. Endi mushada bir nuqta qarindoshlar. O'zingni halok qilmanglar degan nuqta bizni yana boshqa bir hukmlarga so'rab apiradi. Biz dunyodagi umumiy ikki topning birisi bilan bo'layotgan tengfongligiga qaraganimizda musulmonlar qachoniki kuchlanib, dushman uningdan aymangudek holatga kelgan vaqtda aslo va aslo musulmonlarga qarshi saf tuzalmaydi, musulmonlarga zarar yetkazolmaydi. Ammo musulmonlardan ojizlikni, mayli iroda jihatdagi ojizlik bo'lsin, yoki tayyorlik, askariy tayyorlik jihatdagi ojizlik bo'lsin, yoki askariy plan jihatdagi ojizlik bo'lsin, buningga agar dushmanlarning ko'zi yetib qolgan kunisi bizni oldidagi tahsidagi to'rtga o'xshash bo'lib yeyish tamasida bizga hujum qiladi. Ma oyatda Alloh subhanahu va taolo bizga nihoyatda ig'ir signallarni beryapti. Isonda bo'lsin, tayyorlik qilinglar deyapti. Bu imkoniyatning hammani sarf qilinglar deyapti. Qiziqqanlik bilan jangning umumiy planlarini joyida qilmasdan, dushmanning ahvolini egallamasdan, kuch tangfonliqqa o'rtoqlashadigan bir nuqtaga kelmasdan agar tutishib qilinsa, muvajahat, ya'ni dushman bilan yuzma-yuz jang maydoniga kirgan vaqtida musulmonlarningki hech bo'lmasa %50 ta g'alaba qilish ehtimoli ko'zga ko'rinmasdan, mayli ma'naviyat jihatdan olsin yoki moddiy tayyorlik jihatdan olsin, sen o'zingni halokatga otma degandek bir hukm chiqdi ma'rumdir. Jangning qo'mondonlari, jangning rahbarlari cho'qim bu jangda g'alaba qilimizg'u deydigan ko'z yetgan vaqtida ondan keyin jangga kirish kerak. Agar vayron bo'lib ketish ehtimoli bo'lib qolgan vaqtda chekinish taktikalik shaklda orqali bo'lsa-mu, musulmonlarni saqlab qolishning o'zi yana bir g'alaba. Xolid ibn Valid musulmonlarni o'z vaqtida saq salomat qaytarib kelgan qissasi hammalarga oydin qissa. Shunga bu yerdagi
düşmanning ustidan g'olib qilish har doimo bir jangning o'zida yengish emas, balki musulmonlarning mavjudligini saqlab qolish, musulmonlarga dushmanlardan keladigan xim xatardan mudofaa etish, fursat yetib kelgan vaqtda munosib fursat, ya'ni tangpongliq shakllangan, ya'ni bizning ko'zimiz dushmanlarni yengish yetgan vaqtda hujum qilish, bu ahvollarning hammasi anfiqu fi sabilillah dairasiga kiradi. Buning uchun biz imkoniyatning barini u yerga sarf qilishimiz kerak. Özümüzni وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. Yani Müslümanlarını halaketke taşlaydıgan, zarar saradigan Müslümanlar umumu toplumu yani. Tabii ki escengir kelimler şeyler ama Müslümanlar cemiyetinin amallığı del Müslüman mücahitlerinin, askerlerinin cengi kirişinin tüp sebebi. Eğer cengi taktikisi kitip kılıp, ya ki cengi boğan imkaniyetlerini sarf kılışta, bexillik kılıp, pıksıklık kılıp, hurullik kılıp, mas'uliyetsizlik qilib musulmonlar jamiyatininki eg'ir zararga uchrab qilish, tugishib ketish ahvoliga uchrab qolsa, bu ma oyatdagi "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka" degan oyatning tahtiga kirib qilishi aniq. Andikan oyatning oxirida men bu gaplarni bikoga davatmayman. Oyat shu bizga shuni ishorat qilyapti. Mushu oyatning oxirida Alloh subhanahu va taolo nima deydi? Va ahsinu İnnallah yuhibbul muhsinin. Bu haqda azroq to'xtalamiz qarindoshlar. Ahsinu degani nimasi? Buni biz Uyg'urcha ihson deymiz, ammo ihson bizning Uyg'ur til ifodasida davomli boshqalarga yaxshilik qilish, huquqlarga qartilib qiliqliq. Amaliyotda ihson har qanday bir ishni voyaga yetkazib, eng zirvasiga chiqarib turib qilishni ihson deymiz. Buning doirasi intayin keng. Jang dairesi bilan qartilgan ish emas. Bütün sahalarda amaliy babu. Masalan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan Jibril alayhisolatu vasallam ibodat babidagi ihsonni so'rgan vaqtida Rasulullohning bergan javobi an ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ibodatning eng yuqori yuksak ravishda qilindigini, eng zirvistik holatini modelse üzerine putla yo'qotish holatida. Yani Allah oldimdi, badab. Gerçi sen kömzam Allah seni ko'rib turadi ya. Shu shaklda üzerine etib etgan bütün hamma narsani, ibodatdan sirt hamma narsani vujudingdan, zehniyatingdan chiqarib etgan shaklda oldimdi Allah badab turib qolgan. Bu holat ibodatning eng yuqori shakli bo'ldi. Rasululloh buni bu shaklda tushuntirgan. Amaliyat ihson har qanday ishni voyaga yetkazib qilish hammiyati bor. Bayatın deganimizda hatta bir qurbonliqlarni, hayvonlarni o'ltirib, bo'g'izlab yeymiz-ku. Mushuningda Rasululloh shu hadisning oldida Alloh ihsonni hamma narsada bizga farz qildi deb bo'lib, sizlar bir hayvonni o'ltirmoqchi bo'lsanglar, pichqonlarni bilanglar, ittiklashtiringlar, uni bir qitim surishdan o'ltirish haqida ma'lumotlar bor hadisda. Buning o'zimi bir ihson. Agar mushu ihson uqumi musulmonlarda amaliylashgan bo'lsa, kishilar mushu bo'yicha muomala qilgan bo'lsa, bizning oramizdagi har ish, har kasb, har tijorat, har soha ajoyib gulinib ketgan bo'ladi. Ya'ni ishni voyaga yetkazib qilsa, qilayotgan kasbini voyaga yetkazib qilsa, qilayotgan savdongni eng yuqori sifatda o'lchamda qilsa, agar sen unda qilmay, qulog'ning uchiga qilib qo'yib sen bir zavod sahibi bo'lib qolsang, yasagan narsalarni masalan saxta shaklda yasab qo'ysang, sen vaqtli pul topganda qilsa, andan boshqalarmi shunday yasaydi, sen uni sotadi. Sen bir qassob bo'lib, nachar go'shtni bozorga chiqib sotgan bo'lsang, shu go'shtni elib, opirib, nachar tomoqni etib, sana oshpazlar yegizdi. Bu jamiyat mashtar jamiyat. Sen boshqalarni aldaysa, seni boshqalar aldaydi. Sen ishni voyaga yetkazib qilsa, buning ta'sirida bir-birlar boshqalarning hammasi sana qaratamo voyaga yetkazib, eng yuqori shaklda, yuqori o'lchamda, yuqori sifatda sana xizmat beradi. Sen iqtisod tepayotgan bir iqtisod ish odami, ya'ni bir savdogar, tijoratchi deyli. Sen buningda eng yuqori ravishda qilsang, ko'plab pul topsa masalan, hajliga vaqtimi eng yaxshi o'rinlarga sal qaramasdan omonat bu iqtisod Allohning sana bergan omonati bu shaklda qilsa,
Demek hayatning hamma sohasi ailedeki vazifesini en yuqori ravishda qiladi. Ayol kishi oiladagi vazifesini en yuqori ravishda ado qiladi. Balalar o'zining balalik vazifesini en yuqori ravishda ado qiladi. Bir ustoz o'qituvchi o'quvchilarga nisbatan o'zining vazifesini en yuksak darajaga chiqarib sifatli qiladi. Bütün sohalarning hammasi hattoki bir odamning 100 obro'yi bor deylik. 100 obro'y degan bekor qiladigan narsa emas. U odam hayotda jamiyatga nurg'un xizmatlarni bergan vaqtda kishilar tomonidan e'tirof qilinib, beradigan narsa, u bekorlik qiladigan narsa emas. Bu odamdagi bir imkoniyat. Buni biz sarf qiladigan bir ish. Allohning bir odamga bergan 100 obro'yi. Bir odam shu 100 obro'yi bilan boshqalarga yordam qila oladi, jamiyatga xizmat qila oladi, millatga, diniga xizmat qila oladi. Shu odamni shundan foydalanib en yuqori ravishda xizmat qilsa, bir tajriba egasi, mana ma'lum kasb yoki har qanday yerdagi bir tajriba egasi o'zining tajribasidan foydalanib boshqalarning, yangi ish boshlaganlarningki, tantirab qolganlarningki yo'llarini ochsa, buning hammasi ehson. Amaliyotda ehson iymon hayotiga xizmat qiladigan bir tur. Bütün hayotning har sohalariga bu sınıp kiralaydı. Yani her sahalarda özünün ifadesini körüstəlaydı. Mesela deyli, dinge işenmeydiğen kafirden birisi müminlerin hemmisininki özünün işini vayiga yetkizip kılıvatqanını görse, bu ahval bunu imanға kızıqtırdı. Yani bir noktada alayda eskertip koyay. Dinsizler, dinge işenmeydiğen kafirler, Müslümanların hatalıqını görgen vaxtıda. Ötküzüvatqan hatalıqını görgen vaxtıda. Eğer insaflı olub qalsa, bunun ötküzgen hatalıqını köp hallarda dinge atmayı. Bunu din tədqiqatçıları. Çünkü qarab baqada da bu adam ötküzüvatqan hatalıqqa, işçivatqan, harqı, qılıvatqan eski işleri muşu adam itiqat qılan şu din da doğru mu, hata mı? Eğer doğru olub qalsa, o vaqtda onun sebepsi din olğan bolsa, eğer hata olub qab, din onu çekligen, ama bu atalmış din mensubi özünün dini çekligen işini qanaqıvatqan, qilivergen bo'lib qalsa, bunun günahı şəxsi oladı. Yani başlarının nazarida mi hatta? Mesela bir adam, bir Müslüman atlıq birisi oğurluq qiladi deyli. Bular qara quyuqlam həmin akablam İslam oğur dini demdi. Yo'q, ular qaraydı. İslamның ta'limatlari oğurluqqa qanday qaraydı? Qanday jazo berdi? İslam oğurluqni cheklaydi. Oğurning qulini kesidi masalan. Ama bu adam qanday oğurluq? Tamam, bu şəxsi bunundaki öz dinine itiqat qilmaslik. Bu şekilde muamele qiladi. Bunu dişimning sebebi nima desa, menda yaxshi ish bilan, yani ihson bilan yomon ishninki odamga qarta paydo qiladigan inkoslarni da'vatimi. Ma oyatda chunki Alloh ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin demasmi? Chunki yaxshi yomon ish qilish bir odamning shaxsiy ishi bo'lib hisoblansa ba'zi vaqtda. Ama yaxshilikning hammasi, masalan, men bir yaxshi ishni qilsam, cho'qim mening orqa ko'rinishimni surishti qiladi boshqalar. Bir ishimni voyaga yetkazib qilsam, mening orqa ko'rinishimni surishti qiladi. Bir o'quvchi o'qishni nihoyatda go'zal voyaga yetkazib o'qib, eng yuqori natija bilan bitasam, orqa ko'rinishimni surishti qiladi. Bir utuq qozansam, orqa ko'rinishimni surishti qiladi. Bu yana bir oxirsida dinga bog'lanadi. Demak, bu yerda men shuni demoqchiki, bir odamninki ihsoni, bir ishda voyaga yetkazib, eng yuqori shaklda sal qaramasdan, mas'uliyatli qilmasdan mukammal bir natijani o'rtaga olib chiqishning o'zi bu odam o'zini to'yib to'ymagan shaklda dinga bo'lgan da'vat. Bu. O'z vaqtida Payg'ambar alayhisolatu vasallam islomni olib kelib, oldingi yarim asrda zaminning sharq tarafiga tarqadi. Undan keyingi yarim asrda zaminning g'arb tarafiga tarqadi. Bir asrda bu qadar kengri tarqalishi, dunyoga bu qadar ta'sir ko'rsatishning o'zi nima desa, shu bir asrdagi kishilarningki har ishdagi ihsoni, har ishni voyaga yetkazib qilishi, her işini en mükemmel şekilde qilishi. Amaliyotda bayat medenimizde eskilik qilganlarning eskiligi, nachar ish qilganlarning nacharligi bir umumiy obrazga ta'sir etkazgandek qilsimi, ammo
islomninki javhariga ta'sir etkazmaydi. Chunki islomninki javhar xamir turishida o'zining bir immuniti bor. Ya'ni virusga qarshi bir taraflari bor. Islom masalan shu bir asrdan keyin bek taqilib zaminning hammaga kengaygandan keyin siyosiy jihatda garchi yig'ilgan bo'lsa-mu bugungi kunimizda, ammo islom din sifatida hala ham butun dunyoda din sifatida qad ko'tarib turyapti va dunyodagi tafakkur qiladigan, o'ylanadiganlarni o'zining go'zal axloqi bilan islom, o'zining go'zal qimmat qarashlari bilan buyuk ta'limotlari bilan hala o'ziga qandoq qilyapti, tartib kelyapti. Yani tekrar desek shuki, ihsonninki, güzel ishlarni güzel shaklda qilishninki, boshqalarga güzel ta'sir berishninki, yaxshi natijalarni yaratishninki, yaxshi ishlab chiqarish, qurilish xizmatlarining o'rtaga chiqishlarining mandaqcha aytgan vaqtda bir ijobiyatning o'rtaga chiqishninki dinga da'vat qilinishida ajoyib cho'ng roli bor. Acayip çoğun rolu var. Bir əsrdə bayatın deginimdək dizminning sharqiy va g'arbiga tarqalib bo'lgan din bugun günümüzdə nurg'un musafir şekilde, o şekilde, bu şekilde dünyanın g'arb sharq taraflarida musulmonlar ma'lum bir ishlar bilan bulayotgan yurtlardagi bulayotgan xafliqlar bilan tarqaldi. Bir musulmon tarqaldi. Ammo musulmonlarningki shu tarqalgan rayonlardagi musafir bo'layotgan davlatlardagi ish izlari voyaga yetkazilib sifatlik mukammal bir shaklda o'rtaga chiqmaganlik uchun bugungi kundagi taraf-tarafga safar qilayotgan musulmonlar o'zining yurish-turish suluklari bilan birovni islomga chaqirmayapti. Agar shular hammasi Alloh subhanahu va taoloninki va ahsinu degan oyatiga amal qilgan bo'lsa, bular o'zi bilib bilmay bir normal hayat bilan nurg'un odamni islomga da'vat qilgan bo'ladi. Islomning go'zal tarafini boshqalarga o'rtaga olib chiqqan bo'ladi. Ya'ni demak bu yerda xulosalasak, ihson islomga bo'lgan eng buyuk nima da'vat. Shu yusidan oyatning oxirisida innalloha yuhibbul muhsinin. Alloh muhsinlarni yaxshi ko'radi da'vatidir. Bizga bo'ladigan natijasini da'vatimiz hozir. Agar biz shu Allohning ahsin degan buyrug'ini amaliyotga chiqara olsak, Allohning muhabbatiga erishamiz. Endi muhabbat degan nima? İnsanlarga qarata aytsak, bir inson yaxshi ko'rsa, yaxshi ko'rguchi o'zining mahbubiga qarata yuragi, qalbi moyil bo'ladi. Endi Allohga nisbatan yaxshi ko'rish hukmi qanday hukm degan vaqtda Alloh o'zining bandasini yaxshi ko'rsa, rizq, g'alaba, nusratlar bilan ularga fazli marhamatini echivitdi. Bu Allohning yaxshi ko'rishi. Ya'ni demak, biz ishni voyaga yetkazib qilsak, bizning bu dunyodagi xafaliqlarimiz tugaydi, yo'llarimiz echiladi, Allohning fazli marhamati bizga beriladi. Allohning nusrat g'alabasi bizga beriladi. Biz har bir ishda boshqalar hayron qolgudek darajada natijalarni yarata olsak, o'zimiz bilib bilmay şu işlerini ko'rgan odamlarning tilida Alloh degan kalimani qana qila olamiz, jaromat olamiz. Bilamiz-ku, bir ish bek güzel şekilde olsa, hech bo'lmaganda maşallah deydi. Bir ishlarning go'zalligiga hayron qolgan Alloh deydi. Ya'ni biz o'zimizning qilgan go'zal bir ishlarimiz bilan bilib bildirmay boshqalarning tilida Alloh kalimasini qana qila olamiz, digüzelayimiz, ortaga chiqara olamiz. Shunga Alloh subhanahu va taoloninki innalloha yuhibbul muhsinin degan so'zi bizning yaxshi ish qilishga, ishlarni voyaga yetkazib qilishga, buyuk natijalarni yaratishga bo'lgan bir rag'batlantirish. Chunki g'alaba, bizning g'alaba qilishimiz, nusratga erishishimiz, muzaffar bo'lishimiz dal ihsonga munosabatlik. Shuning bilan bugungi darsimiz mushada oxirlasin. Inshaalloh 196-oyatni kelasi soatlik darsda o'qiymiz. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin.